Shoshilinch tezkor xabar. Nafaqa puli oluvchilar diqqatiga. Darhol xabardor bo'ling. Nafaqa puli to'xtatildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini bosishni unutmang. O'zbekistonda bolalar nafaqasi oluvchilar soni keskin kamaytirildi. Qisqarish 2025-yilda ham davom etadi. Mamlakatda 2023 yil oktyabrda 2,3 million oila bolalar puli olgan bo'lsa, joriy yilda ular soni 1,36 millionga qolgan. 2025 yilda ham bunday nafaqa oluvchilar va ularga qilinadigan xarajatlar qisqarishda davom etadi. Bu Iqtisodiyot va Moliya vazirligi e'lon qilgan kelasi yilga mo'ljallangan davlat budjeti parametrlarida ko'rsatilgan. 2025 yilda O'zbekiston ijtimoiy himoya xarajatlari 17,3 trillion so'mni tashkil etishi prognoz qilinmoqda. Taqqoslash uchun joriy yil uchun bu miqdor 16,95 trillion so'm bo'lishi kutilyapti. 2023 yilda esa mazkur yo'nalishga budjetdan 19,2 trillion so'm ajratilgan. Kelasi yilda respublikada ijtimoiy nafaqa oluvchilar soni 2 million 752 ming nafar qolishi prognoz qilingan. Joriy yilgi kutilma 2 million 940 ming kishi, ya'ni nafaqa oluvchilar soni 188 ming nafarga kamayishi kutilmoqda. Bunda asosiy qisqarishlar nafaqa oluvchi bolali va kam ta'minlangan oilalar, bolalar nafaqasi soni hamda ularga ajratiladigan mablag'lar miqdori bilan bog'liq bo'ladi. Vazirlik hisob-kitobiga ko'ra, 2024 yilda bolali va kam ta'minlangan 1 million 359 mingta oilaga jami 8,1 trillion so'm nafaqa to'lanadi. Kelasi yilda esa bunday oilalar soni 1 million 247 mingta qolishi va ularga 7,4 trillion so'm to'lanishi prognoz qilinmoqda. 2025 yilda zarur ish stajiga ega bo'lmagan shaxslar va nogironligi borlar soni 539 443 nafardan 568 696 nafarga oshishi kutilmoqda. Ularga joriy yilda 5 trillion so'm, kelasi yili esa 5,7 trillion so'm to'lanishi hisoblangan. Shu bilan birga 2024 yilda 152 385 nafar bolalikdan nogironligi nafaqasi oladigan shaxslarga 1,64 trillion so'm to'lansa, kelasi yilda shu toifadagi 192 767 kishiga 1,98 trillion so'm ajratilishi ko'rsatilgan. Bolalar nafaqasi oluvchilarga kamaymoqda. Statistik raqamlarga qaraganda 2023 yilda O'zbekistondagi 2,2 million oilaga jami 12,3 trillion so'm bolalar nafaqasi va moddiy yordam pullari to'lab berilgan. Oilalarning 2,13 milliontasi bolalar nafaqasi, qolgan 76 mingtasi moddiy yordam olgan. Umumiy hisobda respublikaning barcha hududlarida yashovchi oilalarning 22,7%iga bolalar nafaqasi va moddiy yordam mablag'lari berilgan. O'tgan bir yil davomida bunday nafaqa oluvchi oilalar soni qariyb 1 milliontaga qisqartirilgan. Bolalar nafaqasi va moddiy yordam oluvchilar sonining keskin qisqarishi 2024 yil yanvardan boshlangan. Xususan shu yilning dastlabki oyida 1,90 million, fevralda 1,72 million, mart oyida 1,53 million, aprelda 1,34 million oilaga nafaqalar to'langan. Endi O'zbekistonda nafaqa tayinlashga mahalla aralasha olmaydi. Ijtimoiy nafaqalarni tayinlashda inson omili yo'qqa chiqarilmoqda. Hozirgi kunda kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam tayinlash yoki rad etish bo'yicha qaror oilaning daromadi, bandligi va boshqa ma'lumotlar vazirlik va idoralarning elektron ma'lumotlariga asosan chiqariladi. Biroq xorijda mehnat qilayotgan fuqarolarning elektron ma'lumotlar bazasi mavjud emasligi sababli nafaqa tayinlash uchun arizalarda ushbu ma'lumotlar mahalla raislari tomonidan belgilab beriladi.
Bunda ushbu oila a'zosidan bandlik talab etilmaydi. Amaliyotda esa mahalla raislarining ham o'zi hududidagi oila a'zolarining barchasi qayerda ekanligi to'g'risida to'liq ma'lumot mavjud emas. Natijada ariza topshirayotgan oilaning a'zosini chet elda ekanligini aksariyat holatda fuqaroning so'ziga asosan belgilab beriladi. Bunda ushbu fuqaro boshqa viloyatda yoki poytaxtda norasmiy ish bilan band bo'lsa ham chet elda ishlaydi deb belgilab berishi holatlari mavjud. Jumladan o'tkazilgan o'rganishlarda 2607 ta holatda fuqarolar xorijda bo'lmasa-da, mahalla fuqarolar yig'inlari tomonidan chet elda ishlaydi deb belgilab berilishi natijasida nafaqalar noto'g'ri tayinlanganligi aniqlanib, mazkur nafaqa to'lovlari to'xtatilgan. Nafaqa tayinlashda inson omilini kamaytirish va mablag'larni maqsadsiz sarflanishini oldini olish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali kam ta'minlangan oilalarni aniqlash va ularga ijtimoiy nafaqalar tayinlash bo'yicha elektron ko'rinishda ariza berishni joriy etish to'g'risidagi qaror loyihasi ishlab chiqildi. Hujjatga asosan endilikda yangi tartibda fuqaroning xorijda mehnat faoliyatini amalga oshirayotganligini to'g'risidagi ma'lumotlarni elektron hukumat axborot tizimidan fuqaroning so'zidan O'zbekiston Respublikasidan chiqib ketganligi va O'zbekiston Respublikasiga qaytganligi qayd etilgan ma'lumotlarga asosan elektron shaklda aniqlanadi. Bu orqali ma'lumotlarni soxtalashtirish yoki mahalla raislari tomonidan bilib-bilmasdan noto'g'ri ma'lumot berish holatlariga barham beriladi. O'zbekistonda bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlash tizimiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Vazirlar Mahkamasining 2023 yil 10 noyabrdagi ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali kam ta'minlangan oilalarni aniqlash va ularga ijtimoiy nafaqalar tayinlash bo'yicha elektron shaklda ariza berishni joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Bu haqida Pensiya jamg'armasi xabar berdi. Qarorga muvofiq 2024 yil apreldan boshlab fuqarolar onlayn shaklda bolalar nafaqasi va moddiy yordamga ariza topshirishlari mumkin. Bunda fuqarolar yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali arizalarni yuborish imkoniyati tayinlanadi, deyiladi xabarda. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsiya tugmalarini bosib qoldirishni unutmang.